Nima? Endi osongina voz kechmoqchimisan? Nima qilay axir, Bakir aka? Qiynalib ketdim. Ota-onam turmushga chiqasan deb qo'yishmayapti. Qo'limdan hech narsa kelmaydi. Shu yigitga tegaman degan. Yaxshi. Shunchalik muhabbatimizni yakson qilibmi? Juda zo'r ish qilyapsan. Tasannolar senga. Menga qarang. Men ham tegish istamayman o'zi. Menga qolsa sizni deyman-u. Ammo tushuning. Men ilojsizman hozir. O'sha yigit bilan baxtli bo'lishingga ko'zing yetadimi? Bilmadim. Boshqa ilojim yo'q.